Assalomu alaykum, Humoyun Usta Uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, musofirda yurgan aka ukalar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, navbatdagi yana bir fayzli xonadonga chiroyli bir uzum tokimizni o'rnashtirgani keldik. Videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, albatta chiroyli o'rnatgan uzum tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz va o'rnatish jarayonlarini bir qator video qilib, chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz. Aziz yurtdoshlar, mana uzum tokimizni, xudo xohlasa, mana qorlarini ko'tarib, firmalarini mana chiroyli qilib tayyorlab oldik. Endi bir qator 50 santimetrga o'ng tepadagi shada qismini terib chiqamiz. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli holatda chiqyapti uzum tokimiz. Akalar, mana xudo xohlasa, uzum tokimizni установка sini qilib bo'ldik. Endi mana shunaqangi сварка langan joylarini bir qator краска qilib chiqsak, xudo xohlasa, xonadon egalariga chiroyli qilib topshiramiz. Assalomu alaykum, Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar, aziz yurtdoshlar. Xudo xohlasa, mana o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Chiroyli qilib yana bir navbatdagi fayzli xonadonga o'z ishimizni bitkazib, o'rnatib, yakuniga yetkazdik. Xonadon egalari albatta bizni aloqaga chaqirishib, telefon qilishib, biz bilan bog'lanishib, o'zlariga yoqqan fasondagi bu uzum tokni xonadonlariga, hovlilariga заказ qilishganda, xudo xohlasa, o'lchab ketib, shu mana 15 kun, 20 kun deganda olib kelib, joylariga chiroyli qilib установка sini qilib bitkazdik. Aziz yurtdoshlar, albatta videolarimizni oxirigacha ko'rasizlar. Shunaqangi xonadoniga uzum tok, навес lar qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalarimizga, yurtdoshlarimizga kerakli, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz va bu uzum tokimiz qanaqangi metallarda yasaldi, kvadrat metri nech puldan yasaldi, mana shu firmalari nech metrdan tushdi, полный bu metallini qalinligi nechilik стена da bo'ldi, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, albatta videolarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, albatta kommentariyaga o'zlaringni qiziqtirgan bir savollar, fikrlar bo'lsa, bemalol yozib qoldirib o'tishlaring mumkin. Bu uzum tokimiz, aziz yurtdoshlar, eniga 8 metr, uzunasiga 9,5 metr размер da bo'ldi. Uzum tokimiz asosiy 100%lik shu profil metalldan yasaldi, aziz yurtdoshlar. Mana shu mana ustunlari 8 ga 8 lik 1,7 lik стена li profilda bo'lgan va bu uzum tokimizni mana firmasi, mana shu 9,5 metrdan to'qilgan firmasi tepa qismi 4 ga 4, past qismi 4 ga 2 profilda yasalgan va oralariga mana shu прут dan eshilgan, 10lik прут dan eshilgan es gullarni qo'yib va yanada bir nimamiz, uzum tokimiz sifatli, chiroyli chiqishini hisobiga o'rtalariga mana ромашка cha tunuka gullardan qo'yib, chiroyli qilib ishlab berganmiz. Va aziz yurtdoshlar, bu metalli bu uzum tokimizni hamma yo'g'i 1,7lik стена li profildan foydalanilgan. Endi bu mana shu 8 metr holatga firmamiz shu 1,20 santimetrga to'g'ri keldi. Mana shu firmalarni, profillarni hisobini chiqarib yuborganda va mana shu shadalari tepadagi qismi har birini orasi 52 santimetrdanga to'g'ri keldi. Bu holat, aziz yurtdoshlar, bemalol xonadon egalari xohlasa uzum chiqarib, uzum tok chiqarib foydalanish mumkin. Xohlagan paytda, xohlagan размер da, xohlagan joyini tunuka bilan yoki leksan bilan qatirib, havo xonadon mana shu hovli salqin bo'lishini hisobiga bemalol foydalanish mumkin. Mana shu tunuka, навес holatiga moslab, tayyor holatga olib kelib qo'ydik. Краска larini sepib, albatta грунтовка lari bilan мокрый asfalt цвет da краска lab, chiroyli qilib, mana bir tomoni mana shu полный козырёк ni shiferni ustiga tushdi. Uzun qalin profil tashlab, yuk bir xil tushishini hisobiga shuni ustiga terib, bu yog'iga mana firma tashlab, shunga terib chiqarib berilgan. Bu uzum tokimiz, aziz yurtdoshlar, shu o'rtacha variantda bo'ldi. 1 kvadrat metr 220 ming so'mdan bo'ldi. Albatta mana shu joyimiz shu 15 ming atrofida bityapti. Va hozirgi kunda bu uzum toklarimizni kvadrat metri, aziz yurtdoshlar, 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha, albatta xonadon egalari bilan kelishilgan holda, har birini qanaqa yasalishi bo'yicha ma'lumotini berib, maslahatlashgan holda chiroyli qilib tayyorlab, установка larini qilib berib kelyapmiz. Albatta, bu 220 ming so'mlik varianti. 150 ming so'mdan, aziz yurtdoshlar, 200 ming so'mgacha turbadan yasalyapti. 200 mingdan 250 minggacha profilda qalin yuqaligiga qarab, fasoniga qarab kelishilgan holda tayyorlab beryapmiz va bir xil yurtdoshlarimiz полный навес i bilan qilib yuboryapti, tunuka yoki leksani bilan. Tunuka qatirib, mana shu holatga шумка li qilib qilinsa, 330 ming so'm. Albatta, leksanli variantda лазерный qilib навес lar qilinsa, 450 ming, 500 ming, 550 ming so'mgacha albatta kelishilgan holda tayyorlab beryapmiz. Aziz yurtdoshlar, ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, shunaqangi sifatli ish qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Birinchi qo'ldan arzon va sifatli qilib, eng muhimi, asosiy narsasi, договор da kelishilgan materiallarni 100% qo'yilgan holatda olib kelib, aytilgan manzilga, заказ qilingan manzilga установка larini qilib beraveramiz. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.